علي زايد بالرقصة زينة علي زايد Qo'shrollar bilan mana shu kinoda o'z rollarini ijro etgan Guzal Atofati va Xora Arslonova. Bundiroz, davomiy qarsanglar bo'lsin, davomiy qarsanglar. Ijodkor yigitlarimiz bilan tashrif buyurishdi. Yana bir zabardast aktrisamiz. Uni ko'rganda hamma albatta yuziga tabassum yuguradi. Hammamizga tanish bo'lgan do'mbog'imiz lop-lop Anjela Yesenbekova. Yana bir go'zal, maftunkor, chiroyli aktrisamiz, mashhurxon Zulfarova, Gulduros qarsanglar. Chiroyli qarsanglar bo'lsa. Shaxdan qadamlar bilan, chiroyli qadamlar bilan tashrif buyurishdi. Davom etamiz. Keyingi chiroyli rollar bilan sahnaga Dilafruz Saidmetova. Chiroyli ijrolarida qalblarimizdan, yuraklarimizdan o'ziga yarasha yaxshigina o'rin egallagan chiroyli zabardast, oppoqqina chiroyli kelishgan yigitimiz, aktyor, serqirra ijodkor Aziz Rameda. Bravo, bravo! Welcome, Aziz Rameda. Ajoyib aktyorimiz. Azizlar, komediya filmining barcha ijodkorlariga g'ulduros qarsaklaringiz bo'lsin. Negadir qarsaklar eshitmayapti. Albatta, mana shu ijodkorlar o'zlarining eng ko'p qismlarini qo'shgan desak hech qanday mubolag'a bo'lmas. Davom etamiz. Davramizga Marjon Ahatova. Qarsaklaringiz azizlar. Demak, yana bir ustoz san'atkorimiz. Ajoyib aktrisamiz Mukarrama Bekmurodova, chiroyli g'ulduros qarsanglar. Go'zal latofatli betakror ustozimiz. Aziz aktyor hamda aktrisalarimiz va aziz mehmonlarimiz. Mana shunday koshxonaga xush kelibsizlar, qadamingizga qasanot deymiz. Premyeralar hammangizga muborak bo'lsin. Albatta, uzoq kutgan daqiqalar yaqin va mana shu daqiqalar soniyalar yetib keldi. Ana endi sizni hurmat va ehtirom ila aktyor hamda aktrisalarimizni, ijodkorlarimizni hamda qadrli mehmonlarimizni zalimizga, koshxonamizga taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat azizlar, yana bir bora barchangizga xayrli kech bo'lsin deb qolamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Komila filmidagi ijroyi haqida qisqacha gapirib bersangiz. Qanaqa rol bo'ldi? Avvalgi filmlardan farqi? Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Komila filmi, ya'ni bu Komila roli boshqa filmlardan farqi, men o'ynagan filmlardan farqi juda ham katta. Chunki bu rolda juda ham qiyinchiliklardan o'tib, shu haqiqatga kurashadigan qiz rolini ijro etganman. Har bir rol bir-biriga o'xshamaydigan rollar hisoblanadi. O'shaning uchun avvalambor o'zingizlar ko'rishingizni xohlar edim va shundan keyin qanaqadir taklif yoki nima desa bo'ladi, muhokamalar bo'lsa, albatta muhokama qilar edik. Filmdagi jamoa haqida, partnyorlaringiz haqida, ular bilan qanaqa jarayon bo'ldi, ishlash jarayoni? Qiyin bo'ldimi yoki odatdagidek bo'ldimi? Filmdagi grupa jarayonlar juda ham qiziqarli bo'ldi, lekin bu
qiziqarli biz o'zimiz uchun, chunki o'sha ruhiyatga kirib qolyotdik. Nima desam bo'ladi, qiyingarchilik ruhiyatga kirib qolyotdik. Kayfiyatni ko'tarish uchun bu o'zimiz she'rlar aytib o'tirardik. Eng asosiysi guruhpa yaxshi tuzilgan. O'shansi eng keraklisi. Keyin partnyorlarimiz ham juda ham bir-biriga mos tuzilgan. Aktyor va aktrisa uchun partnyor bu birinchi o'rinda turadi, chunki partnyoringizdan siz biror narsa ola olsangiz, siz o'shanda chiqarib bera olasiz. Bu qonun qoida hisoblanadi, baribir institutda o'tilgan bu darslarda albatta. O'shaning uchun hech qachon partnyor tanlashda adashmaslik kerak deb hisoblayman. Mening fikrim bu. Bu kino jarayonida har doim qiyingarchilik bo'lgan. Qiyingarchilik bo'lmasa bu kino hisoblanmaydi. O'shaning uchun va kutaman to'g'risi aytsam, men hayotda umuman boshqacha qizman, lekin kinodagi Komila umuman bu boshqacha qiz. O'zim ham kutyapman o'sha qizni. Qanaqa chiqdi ekan, rostdan ham. Hayajonli daqiqalar. Adashmasam, ot sport turi bilan shug'ullanasiz. Ushbu filmda qanaqadir otga oid, ot hayvoniga oid qanaqadir sahnalar bor edi adashmasam. Demak, bu sportda shug'ullanishingiz filmda ham yordam beribdi. Shu haqida qisqacha gapirib bering. To'g'ri, ot sport turiga qiziqaman, o'zim qatnashib kelaman. Bu filmda ham endi nima desam bo'ladi, shu qanaqadir romantik joylarda otni ishlatishgan, lekin aynan bu filmda ot minganim minishni bilmaydigan qizni olib chiqqanman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, chunki aslida lekin bilaman, chunki ot sport turi juda ham qiyin sport turi hisoblanadi. U 1-2 kunda o'rganiladigan emas. Men masalan 3 yildan beri qatnashaman, lekin haligacha bilmayman deb hisoblayman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, odam o'zi uchun harakat qilish kerak. Nafaqat ot sport turi, balkin boshqa sport turlarini ham egallash kerak. Hayotimizda mana o'zimiz kutmagan hollarda shunaqa rol kelib qoladi. O'shaning uchun biz hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Kattakon rahmat. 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 Bahora molodets. Bahora. Bu yil hisobidagi nechinchi filmingiz hozir? Hozir to'g'risini aytsam, sanasam bu payz uchmasin. Bu menimcha bu yilgimi? Hali yana premyeralarimiz bor. Oxirida hisob-kitob qilamiz, xudo xolasa. Film haqida qisqacha gapirib bering. O'zingiz rolingiz haqida. Film bu filmdagi rolim boshqa filmlarga aynan o'xshamas. Nimaga aytsiz? Bu yerda qo'sh xotinlik mavzusi. Hozirgi paytdagi aktual mavzu yuqori qo'yilgan. Endi ikkita xotinlik onsolmasligini erkak kishilarga ko'rsatib berishga harakat qildik. Bir xilla o'ylash mumkin, qo'sh xotinlik maza qilib yashaydi deb. Yo'q, aynan bu filmda ko'rsatilgan qo'sh xotinlik ikkita xotinlik ham qanchalik qiyinligini ko'rsatib berishga albatta harakat qilamiz. Filmni ko'rgandan keyin albatta tomoshabinlarimiz o'ziga baho berishadi. Aktyor aktrisalar jamoasi, ular bilan ishlash qay darajada bo'ldi? Bu jamoa bilan avval ham ishlagansiz adashmasam. Aynan ushbu filmda qay darajada bo'ldi? Bu filmni bilasizmi? Har bitta partnyorni to'g'ri maza qilib ishladim. Hattoki ayolim, bo'lajak ayolim, albatta boshqa qahramonlar bilan ham to'siqlarda ham bemalol o'ta oldik deb o'ylayman. Nimaga desangiz, chunki oson bo'ldi bizaga. Qiyin kechmadi. Chunki yaxshi, xudo xolasa bir ijod qildi. Suratga olish ishlari qancha vaqt davom etdi? Hozir rejissor juda ham band ekan, ular haqida qisqacha ma'lumot bera olmadilar. U yoqda bu yoqda yugur-yugur, o'sha uchun hozirroq ma'lumot bersangiz, suratga olish ishlari qachon boshlangan edi? Qachongacha davom etdi? To'g'risini aytsam, suratga boshlanishi bu o'tgan yil yozda. E'tibor bergan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yganmiz. 1 yil davomida olinib, mana hozir tayyor bo'ldi. Juda ham bir qiyinchiliklar bo'ldi. Yetishmagan joylar qaytadan syomkalar qilindi. Albatta harakat qilindi, chunki bu Ikrom Ali rejissor birinchi ilk ishlari, debyut ishlari ekan. Shuning uchun sal ozgina qiynaldik, lekin uddaladik, harakat qildik. Albatta xudo xolasa ko'rib, tomoshabinlarimizga o'zi baho berishadi, xudo xolasa. Kelgusidagi rejalar haqida, yana qaysi filmlar kutyapti bizni? Sizning ijroingizda bosh rol ijrosida. Tez kunda mana may oylarining boshlarida xudo xolasa albatta kelasizlar. Qotillar o'ynaydigan bir film yaratdik. Ichki ishlar vazirligi bilan albatta bu jangari detektiv janrida bunaqa rolda hali ijro etmaganman. Birinchi marta ushbu filmni may oylarining boshlarida nasib qilsa ko'rasizlar, xudo xolasa albatta kelib o'zingizlar baho berasizlar. Qotillar o'yini badiiy kengashdan o'tgan hozir badiiy kengash anchagina jiddiylashib qolgan. O'zbek kino milliy agentligi tomonidan filmni o'tishi deyarli o'tmayapti desa ham bo'ladi. Badiiy kengashdan o'tib barcha shu badiiy kengash a'zolariga ma'qul bo'lganmi? Albatta, bu yuqorida shu kengashdagilar ko'rishgan, bu yoqdagi ichki ishlar vazirligida ko'rishgan, qo'llab qo'yib filmni ko'rsangiz, boshiga shunaqa rolik qo'yganmiz. O'zligi ma'lumot berishgan, ichki ishlar vazirligidan kelib o'zligi ma'lumot berishgan.
bu yerda ham o'tgan, qo'limizda turibdi, nima deymiz, bizda gerpu deyiladi, tayyor turibdi, xudo xolisi, taqdimotga tayyor. Kunini belgilasak, albatta buni ham filmimizda taqdimotini qo'yamiz. Adashmasam, qotillar o'yini Sini Kit mavzusi ko'tarilgan, to'g'rimi? Kokki, kokki. Kokki hozirgi paytda degan ijtimoiy tarmoqlarga har xil bir oqimlarga aralashib qotgan, yoshlarimiz orasidagi bo'layotgan voqealar ko'tarilgan. Bunga albatta ota-onalarimizdan sababchiligini ko'rsatganmiz. Farzandlarga e'tibor beringlar, e'tibor nisbatida ko'p narsalar kelib chiqishi mumkin degan narsani mavzu qilib olib chiqqanmiz. Xudo xolisa ko'rasiz, yoqadi. Kattakon rahmat, omad yor bo'lsin. Boshlayotgan va ayni vaqtdagi ishlaringizga omad tilaymiz. Rahmat katta. Rahmat sizga. Rahmat. Premyera bilan tabriklaymiz. Birinchi savolimiz, bu film tomoshabinlarga, muxlislarga nima beradi? Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz ushbu filmimiz bilan nima demoqchimiz? Biz oilani saqlash, sabr qilish va erkaklarni qadrlash avvalambor. Undan keyin ayollar o'z o'rnini bilishsa, oila saqlanib qolishini biz ta'kidlab o'tmoqchi bo'ldik ushbu filmda. Filmda bizga yaqindan yordam bergan barcha ijodkor do'stlarimiz kattakon rahmat. Men alohida nimaga yonimda turibdi? Filmning prodyuseri Zohidjon Nurmatov, ushbu film prodyuseri. Bilasizlar, prodyusersiz film yo'q degani. Va undan tashqari singlim Dilafruzali shu ssenariy va g'oya muallifi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Filmimiz real hayotga asoslangan. Real hayotga asoslanib, tarbiyaviy ahamiyati juda ko'p. 7 yoshdan 70 yoshgacha qabul qilib ko'rsa bo'ladi. Bu birinchi ishingiz, to'g'rimi? Bu ushbu film mani debyut ishim. Oldin kliplar ijod qilib yurganmiz. Mana birinchi qadamimiz 8 yildan keyin ijodga kirishimizdan 8 yildan keyin mana birgalikda do'stim bilan qadam bosdik. Shu ko'p film suratga olgan rejissyorlar klip olish juda ham qiyin deyshadi. Film olish qay darajada qiyin ekan? To'g'risini aytsam, menga film olish juda ham yoqdi. Chunki mana Dilafruzali singlim shu g'oya va ssenariy muallifi. Klip olish oson ekan. Klip kinodan ko'ra. Davom etasiz demak. Albatta davom etamiz, to'xtash bo'lmaydi, xudo xolisa. Rejalarimiz ketidi, mana qarg'ish degan filmimiz kutib turibdi, syomka bo'lish kerak va undan tashqari biz va'da beramiz, yiliga kamida 2-ta, 3-ta film suratga olish kerak. Albatta, chunki biz boshidan bitta guruh bo'ldik, oxirigacha bitta guruh bo'lish maqsadimiz, niyatimiz bor. Rahmat katta. Rahmat. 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 Qaysi film bilan olishar bo'lsangiz bo'ladi. Hali vaqtimiz juda ham ko'p. Assalomu alaykum, qadrli xonimlar va janoblar, hurmatli mehmonlar. Poytaxtimizning ajoyib kinozallaridan biri bo'lgan Alisher Navoiy kinozalida barchangizni xush ko'rdik. O'lka borlig'i ichra bir mahal ko'ksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal olam aro olam yaralgan. Shundan beri inson tinmayin shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson. Go'zal insonlarimiz kelibdi Guldiroz qarsiklar bilan o'zimizga o'zimiz kayfiyatlarni ko'tarib olamiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Go'zal latofatli opa singillarimiz, hurmatli aka-ukalarimiz, Muniz mutabar onajonlarimiz, mana shu saroyimizga xush kelibsizlar. Qadamingizga hasanot, hammangizga birinchi kun, ya'ni kino premyera hammangizga muborak bo'lsin. Demak, salomlar, salomlar. Demak, bugun New Life studiyasining yana bir filmi. Komila filmini mana shunday ajoyib premyerasida uchrashtiribmiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Avvalo ijodkorlarni tanishtirishdan oldin bu yerda axborot hamkorlarimiz, albatta, texnik ta'minotlarimizni aytib turgan, yurib turgan texnika bilan mana shunday haligi kinoni ajoyib tarzda olib borgan texnik ta'minotchilarimiz Panorama Fox studiyasiga o'zimizning samimiy ehtiromlarimizni bildirib qolamiz. Albatta, azizlar, biz shunaqa bir ajoyib marosimni guvoh bo'lib turibmiz. Sababiki, aziz yurtdoshlarimizga, xalqimizga mana shunday chiroyli kinolarni taqdim etayotgan rejissyorlarimizga, ijodkorlarimizga o'z minnatdorchiligimiz bilan. Albatta, bizga juda ham oson chetdan turib, voy, mana bu mamnaqa bo'pti, voy, bu mamnaqa bo'pti deyish bizga ham juda ham oson tuyuladi. Lekin aksincha kino jarayonini olish juda ham qiyin, juda ham mashaqqatli, lekin shunday ekan yana bir bor xalqimizga chiroyli kinoyalarni yetkazib berayotgan ijodkorlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va mana shu yo'lda biz
o'z mehnatlarini, beminnat xizmatlarini ayamaygan ijodkorlarimizga hamda axborot hamkorlarimizni e'lon qilmasak bo'lmaydi. Marhamat, Zo'r TV'ga, Milliy TV'ga, MyFive'ga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rizanova.com, popcorn.com, sb.com, Sog'inch sadosi, kinorama.uz, daryo.uz, paparazzi.uz, umid-uzga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va albatta filmda yaqindan yordam bergani uchun O'zbek kino milliy agentligiga, Berk savdo belgisiga, Smoking restoraniga, Vashach restoraniga, Dasturxon restoraniga. Dasturxon? Ha? Ular nima restoran yurishganmi yoki kino olishganmi o'zi? Endi chiroyli joylarga olishganda kinoni. Shunaqa deng albatta. Rahmat. NDC Media klinikasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ali Media grupasiga ham o'zimizning samimiy ehtiromlarimizni bildirib qo'yamiz. Do'stlar, sizlarga ham tilab qolamiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, demak, sizlarni kuttirmasdan hozir mana shu davramiz markaziga Komila filmining ajoyib ijodkorlarini qarshi yillar ostida taklif etamiz. Albatta azizlar, iltimosidan bir necha daqiqalardan so'ng hozir mana sahnamizga chiqishadi hamda bir necha daqiqalardan so'ng filmni tomosha qilamiz. Lekin bular premyerani bilasizlar, azgina mana shunaqa joylari bor, o'ziga yarasha urf-odatlari bor. Mana shunaqa narsalarni o'tkazib olmasak bo'lmaydi. Sababiki bular mehnat qilishgan. Mana shu mehnatini samarasi, mevasi hozir mana shu joyda ijro etiladi. Ijodkorimiz g'oya va ssenariy muallifi Ikrom Aliga qarshi kelib bo'lsin. Yosh ijodkorlarimizni dunyoga keltirgan ota-onalariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta mana shunday ijodkorlarimiz marhamat hamda singillari Dilafruz Ali. Kelo qalinglar bir-biridan go'zal ijodkorlarimiz. Demak, aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, olqishlar yog'dusi bo'lish kerak edi. Biz doim Amerikalarda yashayapmiz, mana shunga chiroyli qarshi kelib bo'ladi. Pod muzika mus. Bom bilan ishlaymiz, bom bilan. Ha. Demak, aziz do'stlar, bir donishmandlar, bir kino rejissyordan so'ragan ekan. Eng yaxshi kino olish uchun nima kerak degan ekan? Nima kerak degan ekan? Birinchi o'rinda ssenariy kerak. To'g'ri. Ikkinchi o'rinda ham ssenariy kerak, uchinchi o'rinda ham ssenariy kerak. Bunga mana shunday ajoyib filmimizning ajoyib yozuvchisi, ssenaristimiz Dilafruz Ali, chiroyli qarshi olinglar. Hamda Ikrom Ali, sahnalab turuvchi rejissyorimiz. Chiroyli itimiz, rahmat sizga mana shunday chiroyli kinolarni xalqimizga yetkazib berganingiz uchun. Ikrom Ali bilan juda ko'p ijod qilganmiz. O'zimizning yaqin ukalardan ajoyib ijodkor. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Demak, aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, ajoyib operatorimizda sahnalashtiruvchi operator Ali Sayyid. Prodyuser Zahirjon Nurmatov. Xatlar oshib qo'yinglar, xatlar oshib qo'yinglar. Prodyuser. Bastakor, ajoyib bastakorimiz, ajoyib san'atkorimiz, shoshilmay turing, Habibullo Muhammad Nazar. Bemalol yana chiqib yana bir ikki marta, 5-6 marta. Arziydilar, 10 marta. Albatta. Montaj ustasi Shahriyor Ismailov. Grim ustasi Madina Halilova. Liboslar bo'yicha rassom Malika Raimova. Ovoz rejissyori Kamoliddin Rahimov. Eng asosiy ishlarni bajaradigan. Dron operatori Sunnat Rasulov. Post production Ikrom Ali. Voy, yana o'zingizni vaqtingiz kelishga ham loyiq bo'lishgan, a? Ana ko'p bo'lishi mumkin, a? Demak, chiroq ustasi Sardor Shokatov. Kinokamera mexanikalari Izzatilla Muratov, Akmal Mansurov. Administrator Hasan Ismoilov.
rassom Kamoliddin Yusupov. Baxtiyor Xidirov. Kartina direktori Joyevoy Hikmatullayev. Studiya rahbari Faizim Fazliddin Xo'ja Ismoil Xo'jayev. Hamda koordinator Sunnatilla Aliyev. Demak, asosiy ana endi aktyorlarimizni qahramonlarimizga o'tamiz. Bosh rol ijrochilari. Demak, hamisha go'zal, hamisha bahoriy kayfiyat. Meni dugona. Teatr va kino aktrisasi Bahora Arslonova. Ajoyib yigit, sirqira ijodkor, suxandon, aktyor, juda ham mahoratli aktyor Shavkat Komilov. Omad sizga, omad ishlaringizda. Ana onajonlarimizni, bu joylarimizni chiroyli gullarini, guldastalarini qabul qilib olasizlar. Biz esa davom etamiz. Demak, yana bir go'zal maftunkor aktrisamiz. Chiroyli aktrisamiz, sirqira ijodkor. Sana saygı tutup geçer vakti tadı. Şunun için tiyatro ve kino aktivistası Marifat Ortuğ'a. Demek rollerde Yusuf Hol Muhammedov. Danyar Hafizov. Dilafruz Hayit Metra. Yana bir marta mening dugonam, asaltoyim, aktrisa, chiroyli, serqirra ijodkor, go'zal latofatli rollari bilan qalblarimizda, yuragimizda hamda yuzimizga tabassum ulasha oladigan Anjela Isimbetova. Lo'pi, lo'pi, yana lo'pi. Xo'sh, demak, navbatdagi aktyorimiz Jobu Hikmatullayev. Rano Shomirzayeva. Ulug'bek Navro'zov. Gulnora Tolipova. Yana bir serqirra ijodkorimiz Mukarram Bekmurodova. Ustoz san'atkor, alohida olqishingiz bo'lsin, iltimos sizlardan. Qahramon Sharipov. Go'zal va maftunkor Mashhura Zulfiqorova. Ha, aytgancha rollari juda ham chiroyli, o'zlari ham betakror aktrisa, omad tilaymiz. Davom etamiz. Marjona Ahatova. Demak, yana bir estradamizning xushovoz xonandasi, bu yerda rol o'ynaganlar chiroyli yigitimiz. Uni chiroyli ishonmanglar, ajoyib kiyinib kelganlar hozir go'zal yigitimiz. Xushovoz xonanda Bilol Isakov. Yashin. Nazirxon Nazarqulova. Jasur Astanov. Sudiyona Sidiqjonova. Laylo Ruhuddinova. Kamronbek, chiroyli qarsanglar bo'lsin. Mana Kamronbek, oldinroqqa chiqing, ko'rishsin bizni tomoshabinlarimiz. Zaynura Abdullayeva. Durdona Qurbonova. Shunut Sayfuddinov. Baxtiyor Xidirov. Mirvana Xagay. Ooo, chetdan aktrisalar ham bor deyman. Albatta, nimaga endi bo'lmas ekan. Shahzoda Bonu Farhodova. Hamda Shuhrat Akbarovlarga guldiroz qarsaklar bo'lsin. Chapi bo'lib qoldi, o'rtoqlar, chapi. Olqish. Baqir chaqirlar, kelinglar qana, borligingizni bildiringlar. Demak, bugungi mana shu filmimizda saundtreklar aytgan ajoyib xonandalarimiz, hozir bittasini eshitdik. Ajoyib Sanjar Usmonov, qolaversa Humoyil Mirzoga chiroyli g'ulroz qarsanglar, Alisher Ne'matovga ham chiroyli qarsanglar bo'lsin. Ana endi film nomi, film nomi esingizdami? 1-2-3 deytamiz. 1-2-3. Komila, albatta, mana shu filmni umuman yozayotgan davrda, o'ylayotgan paytda qanaqa qilib xalqimga yetkazib berarkanman? Mana shu kino chiqqanda xalqimizga yoqadimi, yo'qmi? Va mana shu qatorda onalari, qo'shnilari, qadrdonlari duo qilishgan. Xudo xohlasa, film a'lo darajada chiroyli bo'ladi. Eng asosiysi, filmlarimiz yanada ko'payib ketmoqda. Xalqimiz zerikishmayapti. Demak, shunday ekan, film to'g'risida qisqacha
qisqacha batafsil ma'lumot hamda chiroyli so'zlar bilan davramizga qarsaklar ostida. Ajoyib do'stim, kino rejissor, klipmeyker, ajoyib filmlar ustasi Ikrom Ali. Marhamat, kiring. Marhamat, Ikrom Ali, ozib ketibsiz-a, o'ylayverib-o'ylayverib, siqilmang, hali hammasi zo'r bo'ladi. Avvalambor, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Kelganingizdan juda ham xursandman. Rahmat, tabrikingiz uchun, rahmat hammangizga. Ura! Men hozir bu sahnada bir narsani ta'kidlab o'taman. Film haqida aytadigan bo'lsam, 1 marta aytgandan ko'ra 1 marta ko'rgan yaxshi. Filmni bir to'la ko'ra qolamiz. Men minnatdorchilik bildirib o'tadigan insonlarim bor. O'shaning uchun avvalambor meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan padar buzrug'orim odamga mingdan bir rahmat aytaman. Qarsakingda bo'lsa juda xursand bo'lardim. Hayajon ota, ko'zlari ochiq bo'lsa ham ushbu filmni ko'rolmasam ham sizlar bilan birgalikda shu kuni o'tiribsizlar. Qalbdan birgalik. Rahmat hammangizga. Shu qatorda rahmat, keling, qarsaklar chalib qo'yilik, umringiz uzoq bo'lsin, dunyo turguncha turing. Mana shunaqa farzandlarni dunyoga keltirgan ota-onalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ularni qancha qadrlasak, qancha maqtasak, shuncha kam. Boringizga shukr. Shu qatorda mana eng yaqin do'stim, bir qancha filmlar prodyuseri, yaqin jigarim Zohidjon Nurmatovga kattakon minnatdorchiligimni bildiraman. Prodyuser bo'lmasa film bo'lmasligini o'zingiz yaxshi bilasizlar. Shu qatorda qo'li gul, mani singlim, yaqinim, jigarim, do'stim, ushbu filmni hozir sizlar tomosha qilishingizga yana bir sababchi inson bilan muzaligiga kattakon rahmat. Endi o'tishdim, men ta'riflamoqqa xolos. Mani 6 yildan beri yaqin ijodkor do'stim, operator Ravshan Nurmuhammedov, Ali Said taxallusi bilan ijod qiladigan do'stim bilan birgalikda mana cho'tamiz. Yana bir narsani ta'kidlab o'tdim. Aktyor. Filmda faqat rol o'ynaydi. Lekin bizni bosh rol ijrochimiz Shavkat aka Komilov filmda nafaqat aktyorlik qildilar. Ushbu filmni ekranga chiqishiga asosiy sabab Shavkat Komilov. Mana akam, yaqinim. Bu filmda mana birinchi debyutimda qo'llab-quvvatlab turdilar. Oxirgacha yelka-yelka aktyor faqat rol o'ynaydi. Buni aytib o'taman, lekin buni yelka-yelka turib birgalikda shu Zohidjon do'stim bilan qo'llab-quvvatlashdi. Shu qatorda Bahora bir qadam oldingacha chiq bir qadam oldingi. Nimaga men bu qizni taklif qildim? Ushbu film Komila filmi, Bahoraga qurilgan film. Men bir narsani ta'kidlab o'taman, uzrdimdagi gaplar. Bahorani va rolga Shavkat akam chaqirganlarida to'g'ri kelmaydi degan edim. Men xato qilgan ekanman. Filmni birinchi kunidan, syomka kunidan a'lo darajada rolini qoyilmaqom qilib o'ynab, ushbu filmimizni go'zallashtirib, bezab bergan Bahora Arslonova kattakon rahmat. Shunday yaqindan yordam bergan barcha do'stlarim, akalarim, ukalarim, shu qatorda kartina direktori Jobi Hikmatullayev. Kattakon rahmat. Ukam, oxirgacha turdi, rahmat. Men hamma aktyorlarimiz, aktrisalarimiz, kartina hammasiga Anjela Do'mbog'im mana. Rahmat bo'lsin. Yengilini aytib o'tdik, Anjela ismini aytib o'zingiz yaxshi bilasizlar, komediya rol ijrochisi. Lekin bu filmda dramada chiqdilar, boshqacha obrazda. Sizlarni yig'latadilar hozir Anjela. So'zim og'ir deb o'taman, hazil gapirib, to'rttadan dastirmovchilar bor ishqilib, chunki juda ko'p yig'lisizlar. Omad hammangizga, sizlarga ham akam bo'lsalarmi, Shahlo'xon rahmat. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Xudo xohlasa, hayot hammasi oldinda. Sizdan faqat yaxshi-yaxshi kinolarni ko'rib, kutib qolamiz albatta. Ko'pma to'g'ri, ilohim yuzi yorug' bo'lsin. Sog' bo'ling. Demak, yana bir kichkina aktyorimiz esdan chiqib qoldi. Ibrohim, chiroyli qarsanglar bo'lsin. Ibrohimga ham. Ana, yuziga chiqayotgan ijodkorlarimiz, aktyorlarimiz. Xo'p, ana endi yana bir soundtrack ijrochisi bor. Albatta, ana endi ijodkorlarimizga ruxsat beramiz. Chaqonlik bilan o'zingizni faxrli o'rningizni egallab olishingiz mumkin. Qarsaklar ostida kuzatib qo'yamiz-a. Rahmat sizlarga, rahmat, hammangizga rahmat. Gap bo'lishi mumkin.